Va nihoyat ketdim bizsiz hayotingdan. Chiqib ketdim eshiklarni mahkam yopib. Bir narsani bilmoqchiman so'rab sendan. Qaradingmi bir bor yo'lga meni kutib? Ismim aytib chaqirdingmi biron kimni? Raqamimni termadingmi yarim tunlar? Yo isinging kelmadimi quchog'imda hijronlarning yomg'irlari yoqqan kunlar? Mehrim qo'msab yig'ladingmi goh-gohida? O't ishqimning xumorlari tutmadimi? Yoki mening duolarim panohida sog'inch sening jon-joningdan o'tmadimi? Qaytgin deya pinhon nolish qildingmi yo? Yo hech narsa bo'lmagandek yuribsanmi? Tor bo'ldimi ko'zlaringga yorug' dunyo?